Xorij fuqarolari tojikistonlik xotin-qizlarga uylanishdan avval 50 ming dollar qalin puli to'lab qo'yishsin. Bu narsa qonunan belgilab qo'yilsin. Shu kunlarda xuddi ana shunday tashabbus bilan o'zining Facebook'dagi sahifasida tojikistonlik shoira Adibai Aziz chiqqan. Shoiraga ko'ra, bu kelin bo'lib borgan yurtlarida tojik xotin-qizlarining qadr-qimmati va obro'sini oshiradi. Oilaviy munosabatlarga putur yetgan taqdirda chet ellik erlari ularning haq-huquqlari va or-nomuslarini toptay olishmaydi. Tashabbus Facebook'da yaxshigina bahs-munozaralarga sabab bo'lgan. Bir tomonga ko'ra, bu tojik xotin-qizlarning huquqlarini oyoq osti qiladi. Ularni bir tovarga aylantirib qo'yadi. Boshqa bir tarafning bahslashchi, yangi tashabbus tojik qizlarga uylanish istagida bo'lgan xorijlik talabgorlarning soni ortib borayotgan bir manzarada millat genofondini himoya qiladi. Tojikistonda hozir amalda bo'lgan oila kodeksida chet ellik kuyovning kelin tomonga biror bir qalin berishi ko'zda tutilmaydi. Ammo 2011-yilgi qonunchilikka muvofiq xorijlik talabgor nikohdan avval Tojikistonda kamida 1 yil yashab qo'yishi, nikoh shartnomasi tuzishi va bo'lajak oilasi ta'minotini o'z zimmasiga olishi shart. Bu kabi tashabbuslar esa Tojikistonda ilk bor o'rtaga otilayotgan yo'q. Tojikistonlik mustaqil jurnalistga ko'ra, bularning barchasi eng avvalo tojik xotin-qizlarni himoya qilishni ko'zda tutgan va tutadi. Ma'lum bo'lishicha, so'nggi yillarda Afg'oniston, Eron, Turkiya va nisbatan kam kuzatilsa-da, Xitoy fuqarolariga turmushga chiqayotgan tojikistonliklarning soni ortgan. Muammo shundaki, muayyan muddat oilaviy hayotdan so'ng bu erkaklar vatanlarga qaytishadi. Ayollar esa ko'pchilik hollarda bolalari bilan hech vaqosiz qolishadi. Erlari xorijlik ekani va allaqachon Tojikistonni tark etishgani bois ulardan aliment so'ray olishmaydi. Yashaydi esa turar joylari yo'q. Shundoqqina ko'chada qolishadi. Siqqanlarini qarindoshlari sig'dirishadi. Ammo shunda ham yashashga pullari bo'lmaydi. Ustiga ustak bu kabi nikohlarning aksariyati rasman qayd etilmaydi. Ya'ni so'z kompleks muammolar haqida ketmoqda. Bu kabi xotin-qizlar aksariyatining ma'lumoti yo'q. Ishsiz deydi mustaqil jurnalist. Migratsiya sabab erkaklar va ayollarning soni o'rtasida nomutanosiblik yuzaga kelgan, xotin-qizlarning sonlari ortgan. Suhbatdoshimizga ko'ra, mavjud muammolar hukumat darajasida yechim topsa, bu kabi nikoh hollariga ham o'z-o'zidan ehtiyoj qolmaydi.